Bu nafaqat Solixon domla uchun bu video. Butun O'zbekistonning imomlari, imom hatiblari, ulamolari dini uchun, xalqi uchun xizmat qilayotgan insonlarning nomidan sizlarga mendan lichni. Meni gaplarim bor-ku, kimga tiysa tiyursin. Meni birovdan qo'rqadigan yo boshqaladigan joyim yo'q. Bu haqiqatni gapiryapman men. Tushunib tushunmay, bilib bilmay, har balo duosida yaxshi-yaxshi inson, xalqiga foydasi tegayotgan insonlarni mana shunaqa ishdan ketishiga boshqa qilishiz sabab bo'lsin. Ana Rustam jondonlar nima bo'ldi? Qancha yetimlarni boshini silab yurdi, qanchasiga yordam berdi, qo'ynida borku zarracha kir yo'q inson, u ham ketdi ishdan. Nima kerak? Ichkilik kerakmi, kayf safo kerakmi, boshi kerak. Kayfini surib ichib, bilgan bo'qingni yeb yurmaysanmi ayrimlar? Lekin osilmalaring bo'ldi, domlalarga tegmalaring. Sallasiz ham davrida qiynalib, qamalib, yesa yemasa og'zi qon bo'lib yurgan shular. Yaxshi ham mana shu prezidentimiz Shavkat Miromonov prezident bo'lgandan keyin shu insonlar yo'y, gapirlaring. Xalqqa Qur'onni tanit deb prezidentni o'zi aytib turibdi. Chalamulla u bu deysanlar. Xudodan qo'rqish, xudodan qo'rqish. Ertaga hammamiz bu dunyoni tark etamizda, sizlardan ham bizlardan ham hamma narsa qolib ketadi. Ana u yoqqa borgandan keyin inshaalloh qiyomatda qabrda hammang javob berasan. Biz ham, men ham hammamiz javob beramiz. Mani gaplarim borku kimga tiyadi, o'zi yetib boradi egasiga. Lekin bu haqiqat. Inson bo'linglar. Bir gapni mazmunini, mohiyatini tushunmasdan turib, u gapga osilmaylik, eshakka osilgandek. Chunchalik bu xalqqa rahmiylik qilayotgan bo'lsa borki, o'sha boyagani siyosatchiga ham tegishli, chiqib sayrayotgan churballarga ham tegishli. Xalq orasida shuncha qiyinchilik bor, muammolar bor. Yech. Qancha-qancha qizlarimiz chet elda fohishalik qilib yuribdi. Yech muammoni. Ular ham bekorga fohisha qilmayapti, puli yo'q, boshqasi yo'q, qiynalgan fohishalik bor. Yech o'sha masalani. Qanchasi o'zimizda shotda yuribdi, qanchasi narkoman bo'lib ketyapti. Yo'q. Bitta viloyatni nomini aytib qo'yganiga voy u jahilligi chiqib ketdi. Atinglar respublika. Sizlar boshqa davlat sizlar hammanglar. Ey, bu O'zbekiston. Mahalliychilik qilgan hammangni basharingga bo'qqim. Mahalliychilik qilayotganlaringni. Bu bitta davlat. Bu O'zbekiston. U qaysi viloyat bo'lishidan qat'iy nazar bir davlat. Mahalliychilik qilmanglar. Va bir ma'noni ikkinchi ma'noga ag'darmanglar. O'zingizlarni tushunchinglar, bu sizlarni tushunchinglar. Uni nima demoqchi bo'lganini shaxsan o'zidan so'rashi maslahat beraman. Inshaalloh qaysi biringlar qaysi domlalarni yomonlab, u qanaqa bir ifloslarchilik qilayotgan bo'lsangiz, inshaalloh nasib qilsin, o'sha domlalar kelib sizlarni janazalarini o'qisin. Inshaalloh nasib qilsin, o'sha domlalar kelib sizlarni janazalarini o'qisin.